Assalomu alaykum. Uyim ishlaridan boshlab oldik. Mana o'sha avtomat korobka luksus jentra chiqibdi. Bunga qilinadigan ishlar. Hop. Mikrofoni yo'q. CC2 monitori, orqa kameralari bilan 7700 radari hamda atigar 906 pult, oynali relay, ovoz sxemalari bilan chiroyli qilib qo'yib, o'rnatib ustanovka qilib beramiz, xudo xolasa. Jemga rahmat. Mana ABS yo'q. Bu ham ustalarga bitta ish. Kim mana? Zalentani shunaqa chiroyli uribdi. Umuman orada joy qoldirmagan. Zazur yo'q. Uji mana kabel ochilishni boshlagan. Mashinaga endi nomer qadaldi. Jem ustalar o'yladi. Kundan kunga bizga ishni ko'paytiryapti. Magnetofoni yo'q edi. Monitor CC2 o'rnatib berdik. Antirador 7700. Magnetofonlar bo'la berildi. Zatni kameralari bilan. Pultga bekilganda oynalar ko'tariladigan qilib ovoz sxemalari qo'yib berdik. Avtoslariga signal bilan pakovoy dola berganmiz. Pakovoy. Signal. Şimdi lüks dola verirdik. Hazır lüks karşımaydı. Hazırca şunlarda onun adı sıralıkı verdik. Bu jentramizda qilingan ishlar. Xo'p, monitor qo'yildi. Rulni yuqlab berdik, zadni kameralari bilan chiroyli ishlatib berdik hamda 906 pult qo'yildi. Antirador 7700 o'rnatildi, oynaklari ko'tariladigan bo'ldi. Pultda ovoz sxema qo'yib chiroyli ovoz o'zgartirildi. Auxlarga bakovlarini signallarni ulab berdik. Odatda aux kuni qulanardi, luk yo'qligi sababli auxni bakovga hamda signalga ulab berdik. Xo'p, bu bizda qilingan ishlarimiz, pultlarni hamma jihozlar o'zlari mashinaga olib kelishdi. Biz chiroyli qilib o'rnatib berdik. Xo'p, bizda shu qilingan ishlarimiz xizmati 375 ming so'm bo'ldi. Hozir Amazon aksiyasi ketayotganligi sababli 20% skidka qilardik. Xo'p, bunda 300 ming so'm bizga haq berishyapti, xudo xolasa. ABS jentrani yurib bir tomirlarini sinab ko'rishga qiziqyapmiz. Bu hammaga qiziq bo'lsa kerak. Hozir haydab ko'rib, tomir sistemasini bir tekshirib ko'ramiz. ABS'dan qanaqa darajada farq qilar ekan. ABS'siz Lacetti haydab ko'rganmiz, lekin jentrani ko'ramiz qani. Ketdik. Jemna yangilik, ABS'siz luksus jentra. Tomirni ko'ramiz. Chana. Mazza. Qorda chiqqanday bo'ldik.